uchastkaoymz qodirov bahodir болniцаga yotsa болnisada o'ldirib chiqib ketadi uyda yotsa uyda o'ldirib chiqib ketadi ko'zingni ochis deb q' sahar uchda eshik taqilladi kim u dedi ancha taqillaan shu yerga olib kelib vahshiylarcha urib oyog'ini yorib kirgizgan hozir man urib aaa qilgan paytda mana mana shu reshetkani ushlab qolgan ekan poyezd o'tayotgan bo'lgan mana mana shu o'tayotgan bo'lgan shu paytda poyezdga tashlashga ulgumay qolgan a qoldi poyezd tagiga tashlashga presyeb qo'yinglar qo'yinglar endi odamni yuzi issiq desak xafa bo'ladiodamlar kirib keldi tanib bo'lmaydioa poyezd o'tib qoldima poyezd tomonga qarab sudrab qoldim poyezd tagiga tasmn senikiga kirib uxlayman duodina şey. meniki qiyshaydi menikiga kirib nima qilasan meni xotinim bor bolam bor menikiga kirib im yotaman deb anna qilib ecingda bor desam aka короче hozir men senikiga kirib uflayman duoduna meniki qiyshaydi eshigimizni şey. taqillatib kelib olib chiqib ketib urib qo'rqitib rov bahodirjon ismoilovich ming to'qqiz yuz oltmish uchinchi yilda tug'ilganman andijon shahar dsik ikkinchi uy yigirma ikkinchi xonada yashayman jumadan shanbaga o'tar kechasi soat uchlarda eshigim taqilladi uyim eshigi bolalarim kim u degan ekan men mo'minjonman deb boshqa odamni nomini sotib men mo'minjonman bohdir akani chaqirib qo'ying deb aytibdi bolalarim meni balkonda uxlayotgandim uyg'otib sizni mo'min aka chaqiryapti dedi chiqsam mo'min aka emas u aziz aka kiyinib tushing aka dedi jindi suhbatim bor gaplashib o'tiramiz siz bilan gaplashadigan gaplar bor dedi men ham yengil trikoni kiydim tapichkani kiydimda ustimga bitta ko'ylak tashlab tushib bordim tushsam prezga chiqib prezda shabadada o'tiramiz dedi prezga chiqdik prezga chiqsak u priezdni lestницаsini priyezni butkasini preyzchi turadigan butkani лестницаsini ikkinchi poxonasiga o'tirdi men bu yerda tika turibman bitta arag'a bor ekan haligi araqni olib buni oching aka dedi haligi araqani ochdim preezdchiga baqirdi zagsga olib chiq deb hech narsam yo'q degadim non bo'lsa ham olib chiq deb baqirdi nonim ham yo'q degdi suv olib chiq unda dedi suv olib chiqdirdi haligi araqadan bir paylasini ichdi qolganini gaplashtirib gaplashtirib undan keyin men bir pela yarim pela qilib men ichdim ichmadim demayman ichdim haligi gaplarni orasida gaplarni orasida endi o'g'limi gapirdi oldingi oilamdagi oldingi oilamdagi o'g'limi shohruh bilan men anaqaman yaxshiman aka ukamiz birga yashaymiz boshqa qilamiz deb undan keyin qiz katta qizimni gapirdi u oilamdagi nodirani taniyman endi oq ukaka nmen aytdim aziz tilingdan ketib qolma o'zingda bo'l desam aka короче hozir men senikiga kirib uflayman deadia meniki qiyshaydi u nima degan gaping dedi menikiga kirib nima qilasan meni xotinim bor bolam bor menikiga kirib nima qilasan tilingdan ketma desam bo'lsa hozir uraman deb turtib yorandi ontarilib tushdim ontariibtushdim ko'ragimga minib olib turib endi uni savlati ham agar o'zim o'zimni singari bo'lib bir yetmish kilo oltmish besh kilo bo'lganda ham meni bunaqa holatga sololmasedi yani og'irligi ham bir biriz otuz, biriz da da var, bir yuz o'ttiz bir yuz ellik kilo orasida bor og'irligi bo'yi ham bir ikki metrni balandida ikki metr bo'lsa kerak bo'yi ham ko'rangga minib olib turib urib qoldi tagidan chiqa olmay qoldim pres ham olmay qoldi u paytda a shu pres qo'yinglar e, qo'yinglar degan paytda poyezd o'tib qoldi poyezd o'tib qoldi an shu poyezd o'tgan mahalda gde tо soat to'rtlar bo'lsa kerak edi uni mana shu nimadan temir yo'ldan anaqasini surishtirsak an shu o'tgan poyezdni vaqti ham chiqadi vaqti ham poyezd o'tib qoldidan poyezd tomonga qarab sudrab qoldi meni poyezd tagiga tasn deb yo'q ungacha poyezd o'tib ketdi bo'ldi ulgurmay qoldi poyezd tagiga tashlashga press qo'yinglar qo'yinglar deb baqiruvdi shunday meni tashlab turib domga qarab kirib ketdi domga qarab kirib ketdi preshia meni o'rnimdan turgizib aka betkolingizni qo'lingizni yuvib oling deb bitta faqirdan suv olib chiqdi boshqa qildim men aytdim yo'q yuvinmay uyga kirib yuvinaman dedimda de. qo'limni munday bunday qilib qo'yib uyga qarab kirib keldim u men uyga kirgandan keyin u aziz qaytib yana presini oldiga chiqibdi presinni oldiga chiqib уже tong yorishib qolgan presinni ham ismi azizbek reschiga chiqib aytibdiki agar men ko'rdim mana bu edi deb unga bunga aytadigan bo'lsang pachag'ingni chiqaraman oq qilaman ko'k qilaman deb qo'rqitibdi uniham qo'rqitibdi i qo'rqitib bo'lgandan keyin bir besh metr yoqqa o'tib turib kimgadir telefon qilibdi organ xodimiga короче mana shunaqa mana shunaqa ish bo'ldi bahodirni urib qo'ydim endi nima bo'ladi deb telefon qilibdi mana azizbekni guvohliklarda azizbekni guvohliklari mana syomkamizda ham bor iyada nimada ham bor syomkasi anaqalari bergan ko'rsatmalari men masalan bu azizga nisbatan ashua bir og'iz yo ya, yomon gap yo bo'lmasam haligi bir nafsoniyatiga tegadigan gap qilganim yo'q men 2004 yili qamalib qolganman 16 yilga 12 yilda chiqdim 12 yilda chiqdim 2016 yili chiqdim chiqdim chiqqanimdan keyin bir 2 oymi 3 oy o'tgandan keyin qish kunlari edi mana shu jahon bozorida padyomiga yetay yetmay yetay deganimda kechasi chiqib kelayotgandim shunday bitta mashinada to'xtashdida oldi eshikdagi eshikni ochdi orqa eshikdagi tushib turib urib yubordi yiqildim ustimga shunday xuddi kechagi holatda ustimga minganda belidan shunday ushaganimda xuddi shuni sezganman nimaga nimaga deganda bu bolani hamisha shimi shimi dumbasini ustiga tushib yuradi dumbasini ustiga tushib yuradi shimi h kuchoqlab ushlaganimda ham shim dumbani ustida edi ну lekin uni ko'rgan odam boshqa bo'lmay u guvohsiz boshqasiz qolib ketgan ashku ham qonga bilib boshqa qilishib mashinaga o'tirib chiqib ketishgan bu holat bo'yicha bu holat bo'yicha meni uyga kirganimdan keyin meni nimaga olib borishibdi obl bolnицаga olib borishibdi obil bolniada rasmlar bor endi tozalashib tikib boshqa qilib nima qilgandan keyin men yotmayman dedim bolnitsada yotmayman dedim nimaga bollarim bir yashar bolam bilan yolg'iz uyda shu tomonlarini o'ylab turib men yotmayman dedim bоnisada qaytib keldim qaytib kelib uyga kelgandan keyin uyga kelgandan keyin Ma o'ng ko'zim o'ng ko'zim iloji yo'q bo'lib ketdi nihoyatda ishib ochishni iloji yo'q bo'lib qoldi nimagaki uyda ham ko'zimni tekshirisholmagan nimaga ko'z ochilmayapti qon ketyapti qon ko'zdan ya, ketyaptimi yo havodan ketyaptimi shuni bilmayapmiz degan doktorlar o'sha vahimada yana bordik скорый chaqirib yana bordik и bolalarim o'g'lim birga borishdi bo'pti yotdik yotdik bitta palatada bitta palatada to'rtta kasal to'rtta kasal bolalarim ham ana shu o'g'lim ham ana shu bir yashar bola bir yashar bola go'dak hay huyni tushunmaydi yig'laydi boshqa qiladi Hali kasallarga tinchlik kerak malol keladi boshqa qiladi endi eplab bir kunni o'tkazdik Mesestralar, doktorlar kiradi e bolaga ruxsat yo'q bu yerda nimaga olib kirib oldinglar qanaqa ota onasilar sharoit shunaqa sharoitimiz yo'q hech qanaqa sharoitimiz yo'q uchun olib kelib o'tiribmiz shu yerda uni ustiga uchastkovoy uchastkovoy a shu birinchi kuni buni qo'rqitib qo'ygan uchastkaovoyimiz mana qodirov bahodir bolalarimni agar больницаga yotsa болniцada o'ldirib chiqib ketadi uyda yotsa uyda o'ldirib chiqib ketadi ko'zingni och deb qo'ygan u militsiyani gapi emas u uchastkavoyni gapi emas u ayda uchastkavoylar pastga kelib o'tirishibdi ikki kishi bittasi grajdanskiy formada bittasishu qodirov bahodir kelib buni buni chaqirishib buni nima deyapdi de? yo'llanma qog'ozni olib tushing ekspertizani yo'llanma qog'ozini biz k man ekspertizani olib keldim manga biz hozir hal qilamiz deb a men aytdim i uchastkavoy ekspertizani olib kelgan bo'lsa nimaga palataga chiqib doktorlar bilan bir suhbatlashib boshqa qilib meni oldimga kirib men bilan suhbatlashmasdan pastda skameykada o'tirib olib bunga qog'ozni olib tushing deydi hayron bo'ldim man dedim yo'llanmani olib tushib berchi nima qilishar ekan qog'ozni olishibdida ekspertizaga o'tib boringlar deb keta olibdi. ketyuboribdi bo'pti bizga ruxsat berdi ikkita setkada mayda chuydamizni oldik kalyaskamizni oldik aramamizni, bolani aravasini hammamiz birga olib chiqib turib undan keyin bitta mashinaga o'tirib qaytdik uyga uyga kelyapsak, uyga kelyapsak. soyga yetganimizda telefon qilyapti ucчastkavoy kadasilar bahodir aka ha uyga yetay deb bo'ldi, ketyapmiz uyga yo'q uyga bormang qayting markazga ekspertizaga yetib kelay men aytdim bahodirjon men sizlarga o'ncha emasman yosh bola emasman hozir qo'limizda ikkita tugun arava <laughs> bola bitta tashini 20 ming gaplashib ketyapmiz yo'q qaytmasangiz iloji yo'q soydan <laughs> yana qaytdik ekspertizaga yana qaytdik mana qarang mana anjandi ichi bo'lsa mana anjandi bu burchagi Anjandi bu burchagi ekspertiza u burchagi obulbaniesa anjandi bu tomoni yana qaytib bordik o'g'li nimaga ekspertizaga qaytib bordik turishibdi olib kirdi kirdik ekspertizag xotini aytyaptiki qani buni xulosalari Barisa yotgan xulosalari qani nimalari qani syomkalari yani, rentgenni syomkalari desam ham bilmayman deyapti e men senlarga qachongacha gp u xotin rosa gapirdi uchastkavoyga Nima gap kelmading Bilasan u yaxshi dedi ularsiz dedi men dedi xulosa bermasligimi dedi nimaga olib kelmading desa mendi o'ylabmanki bunday og'zakil anaqa qilib qo'yadi deb yo dedi men og'zaki qilib qilib dedi shu paytgacha senlarni ko'tangni yopib kelganman dedi ko'takingni yopganman qachongacha yopaman ko'tingni dedi bor dedi hozir qaytib borasan u bilan bolnitsaga rentgen xulosalarini olasan bu yerda dedi nimasini aha kartochkasini olasan dedi заключения sini kasallik varaqasini olib kelasan dedi и menga yo'llanma yozib berdi nima diyor klinikasiga borib rentgenga tushib kelasiza men aytdim nimaga men poftor tushishim kerak meni polniy rentgen qilishdiyu ko'yragimni orqani u ayol nima deyapti biz ishonmaymiz yani doim yolg'on rentgen beradi bizni sodtda bizga ishgal chiqyapti singan degani sinmagan chiqyapti singan sinmagan degani singan chiqyapti Shuning uchun dedi borib ana o'tib kelasiz bo'lmasam men xulosa bermayman deb dannisilarimni yozib pasportimni kir kopiyasini oldida dannislarimni yozib olib qo'l qo'ydirib olib qog'oz tashab qo'ydi bahodirga bor dedi o buni vipiskasini anaqasini olib kel kasallik varaqasini siz dedi borib Ha, dediklinikadan uchastkaovoy menga nima deyapti tashqariga chiqqanda hozir klinikaga borganingiz bilan bahodir aka deyapti O'kini kuni men bittasini olib borguvdim faqat bunnini. syomka qilishi bir yuz qirq ming so'm dedi hozir sizniki yo'q deganda uch yuz ming bo'lsa kerak hali uch yuz ming pul biz uchun biz uchun o'ttiz million pulda o'ttiz million a kunlari o'ttiz million pul uni ustiga ashu kungacha shu kungacha to'rtta ishdan qoldim to'rtta ishda bir yuz yigirma besh ming bir yuz ellik ming yetmish besh ming topib chiqqanimda ham yo'q deganda besh yuz ming pul, işte, min, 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 min pul topardim mana telefon zvonoklar turibdi звонок qilib gaplashsanglar bahodir akani ishga chaqiruvdinglarmi deb ha deydi yukimiz bor edi urib berish kerak edi chaqirguvdik telefon qilin qiluvdik deydi kichkina esuz uch yuz ming uramiz kattasi suz uyda olti yuz ming uramiz yuklaymiz yukni vohaga mebel chiqaramiz ana shu bolalar telefon nomerlari turibdi shuncha ham puldan qoldim puldan qoldim ham buyoqda pulimiz yo'q ham qarz olib oldik bu yoqdan yana menga bahodir anaqa deyapti mann aytdim bahodirjon sizga o kundan beri aytib kelyapman pulimiz yo'q qiynanganimizdano o'gay jiyanidan bir umr esdan chiqib ketgan jiyanidan 50 ming pul olib keldi borib ana shunda ham ana aşı shu ellik mingni yigirma ikki mingiga menga dori olib chiqib berdi yanayam mana yonimizdagilar dedi Aşınca narsa kel yaptı, bana yiyem diye beri yaptı dedim, oğlum bana hatanım yiyem oturuptu. Şuna. Bahadır can, doğru çünler yüke ondan hemen kılıç gerek yok Ya onan ki etip görsem, ya bu meyde. Şimdi yani biner saklığında ki pul top yine mi eğer etteki pul topsam, eğer. Konu koşundan sorup göremem, tanış bilişimden sorup göremem. Pul topsam eğer. Telefon kılamam siz dedim. Aşın diyen dedim, beni abarıp ap gelersin mi dedim. O pul topsam ben. olib borib olib kelasizmi dedim bo'lmasam dedim men o'zim boradigan bo'lsam bo'pti ko'zanak taqib bu narsa qilib borishim mumkin bunday hisobladim yo'lni aylanib yurib u yerdan o'tib bu yerdan o'tib qog'oz topshirib uyga ke kelgurimcha yetmish ming pul ketar ekan yetmish ming damen aytdim oq yo'q buni ko'tar olmaymiz hozir unaqa pul topolmayman ham qo'ni qo'shnidan so'rashim mumkin yuz minggacha berishi mumkin qo'ni qo'shni ham yuz minggacha davoyim davoyim mana shu iplos meni shu kunga soldimi shuncha qiyinchilikka soldimi shuncha qiyinchilikka solib mana shuncha meni xor qilyaptimi jazosini olsin qonun bo'yicha men azizova muhayyo bir <laughs> ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yil yigirma oltinchi dekabrda andijon shahrida tug'ilganman mana bu odam bilan turmush qurganimga ikki yil bo'ldi shu ikki yil mobaynida birga yashab kelib nima qilayotgan bo'lsam mana shu bola hech tinchlik bermasdan eshigimizni taqillatib kelib olib chiqib ketib urib qo'rqitib uyingga kirib yotaman deb ann qilib nimadan janjal chiqdi deb qo'shniadi mana shunaqa deb uyingga kirib yotsam bo'ladimi debdi erim olib chiqib ichkizib urib dedi mana shunaqa gaplar gapiribdi desam u iplos dedi bitta sizlarga emas hammaga qiladi mana shu yerda uni yuzi yo'q shunaqa deydi endi ana shu kundan beri yuragimni hovushlab o'tiribman kirib qo'rqitib anunaqa qilaman deb Ha, nima kuni 18 sakkizinchi kuni soat uchda sahar uchda eshik taqilladi kim u dedim ancha taqillatdi birinchi ochmadim nima ham qilmadim ancha taqillatgandan keyin ki, kim u desam men mo'minman dedi dod ekin mo'min bo'lsa dedim oshnasi shekilli deb eni siz dedim mo'minman deyapti chaqiryapti mo'min aka dedim bo'pti deb eshikni ochguvdi udan keyin eshikni ochib iye aziz tuzukmisan deb ko'rishishdi quloq solib turandim aka tushing dedi bir minutga gapim bor pastga dedi bo'pti deb tushib ketishdi undan keyin men ham bolamga qarab yotdim ko'zim ilingan ekan yana eshik taqilladi keyin keldi shekilli soatga qarasam to'rt yarimlar bo'lib qolibdi kirib keldi tani bo'lmaydi holati o'ynab kulib chiqib ketdi urib qarsatib yorib hamma yog'ini qizartirib ko'kartirib kirgizib kirdiyu o'zini tashlab yubordi nima qilishni bilmadim voy to deb qo'limda bola yig'laydi kimni chaqirishni kimga borishni bilmayman yana kelib bolam meni bir balo qilami deb ko'chaga chiqolmayman birovni chaqiradi